İndi isə birlik ildiz testləri bilən tanışamız. Yox ki, olmasam unit root testləri bilən tanışamız. Xoş. Demək, biz hazır vaxtı qatorlarını kelib çıxışını şartlı rəvişdə avtoregressiv cərəyonlar, birinci tərtibli avtoregressiv cərəyonlar nəticəsində kelib çıxadı deyib faraz qılamız. Xoş. Birinci tərtibli avtoregressiv cərəyonlar deyəni nə deməkdir? Bu deyəni etibar verin. Birinci tərtibli deyilən sözə birinci tərtibli deyilgəndə demək vaxtı qatar özüdən aldığı bittə dövr aldığı vaxtı qatarğa bağlıq deyə faraz qılamız. Demək hər qəndə vaxtı qatarını təsəvvür qılın ayar birə boyunsunadı deyə hesablayırıq. Şunda biz üç xil halatını gözətməyimiz mümkün. Birincisi vaqtli qator o'zining o'tgan davrdagi qiymatiga bog'liq bo'ladi va mana bu sof tasodifiy qismga, ya'ni mana bu error term regressiyadagi kabi. Ikkinchi holat esa birinchi holatning o'ziga xos jihati shundan iboratki, bizning vaqtli qatorimizning o'rtachasi nolga teng bo'ladi. İkinci halat isə bizim vaxtli qatarımız nəfəqat özünün ötkən davrda qiymətigə, şu bilən birgəlikdə, demək, alfa konstantəgə və plus, demək, təsadüfi qısımgə bağlı. Üçüncü halat isə bizim vaxtli qatarımız nəfəqat ötkən davrda qiymətigə və konstantəgə və plus, bittə trend komponentgə və təsadüfi qısımgə ham bağlı. Təsadüfi qısım üçün halatda ham çünərli bolayotgan bolsa kerek. Hazır üçüncü halatda bizge yangi üçüncü ise bu trend komponenti. Trend komponenti bu nima? Trend komponenti buluşu mümkün bir, har bir davrını rakamlar çıkılgan, qandaydır tartıp berip çıkılgan komponent buluşu mümkün. Misal üçün sizde 20-50 malumat bolsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 deyip 20 geçe rakamlar çıkan buluşunuz mümkün. Yok ki rakamlarını aytaylik yıllar buluşu mümkün. Misal üçün 2000-ci yıl, 2001-ci yıl, hokazo 2023-ci yıl geçe. Tartib bormi? Demak, bu trend komponenti hisoblanadi. Ko'pincha ko'p holatlarda bu trend komponentini birdan boshlab raqamlab chiqiladi. Demak, uch xil holat. Gap shundaki, mana shu agar biz vaqtli qatorlarni faqat avtoregressiv birinchi tartibli jarayonga bo'ysunadi deb faraz qilsak, unda biz statsionarlikni ajoyib ravishda, ajoyib demak belgi yordamida ajratib olishimiz mumkin. Ya'ni mana bu ro yordamida. Agar ushbu rolarning demak mutlaq qiymati, absolyut qiymati birdan kichik bo'lsa, demak bu vaqtli qatorlar statsionar bo'ladi. Ya'ni misol uchun aytaylik -0,99 ning absolyut qiymati 0,99 ha, bilasiz, moduldan musbat son chiqadi. U ham birdan kichkina. 0,99 ning modul ham, ya'ni absolyut qiymati ham 0,99 ga teng. U ham birdan kichkina. Demak, o'sha absolyut qiymat, ya'ni matematikadan absolyut qiymat tushunchasi mavjud. Mutlaq son. Demak, absolyut qiymat birdan kichik bo'lsa, bu vaqtli qatorimiz statsionar vaqtli qator hisoblanadi. Demak, biz biror bir savol qo'yadigan bo'lsak, bu vaqtli qator statsionarmi yoki statsionar emasmi degan shart qo'yadigan bo'lsak, mana bu ro'dan ajratib olishimiz mumkin ekan. Ro bizga juda ham katta informativ vazifani yuklar ekan. Misol uchun mana bu holat ro 0,7 ga teng birinchi holat bo'yicha, ya'ni mana bu holat bo'yicha ro 0,7 ga teng. Ko'rib turganingizdek, 0 atrofida aylanyapti bizning miqdorimiz, o'rtachasi 0 ga teng. Ya'ni xuddi aytilganidek. Yoki keyingi holat konstanta 1 qo'shilgan. Bizni grafikimiz endi tepaga qarab siljigan. Lekin bu ham statsionar. Chunki ro 0,7, ya'ni birdan kichik. Uchinchi holat, bir qarashda bu statsionar ko'rinmasligi mumkin, lekin bunday vaqtli qatorlarni biz trend statsionar deymiz. Nima uchun trend statsionar? Chunki mana bu to'g'ri chiziq, mana bu 0,1 ta atrofida, mana bu trend atrofida o'zgaryapti miqdorimiz. Demak, o'rtachasi mana shu trendga bog'liq. Demak, bu uchinchi holatdagi demak statsionar ma'lumot. Hammasi uchun umumiy jihat bu nima? Hammasi uchun umumiy jihat bu demak hammasi uchun umumiy jihat bu
ko'rsatkichining demak birdan kichikligi demak 0,7 ga teng. Hammasi statsionar, demak uchta holatga bo'lib oldik, uchalasi ham statsionar hozirgacha va ularning hammasida ro ning demak qiymati absolyut qiymati birdan kichik. Endi esa nostatsionar ma'lumotlar. Nostatsionar ma'lumotlarni biz random box ham deb ataymiz. Unda qanday bo'ladi? Unda bizning ro qiymatimiz birga teng bo'ladi. Misol uchun birinchi holat parallel ko'rib ketaylik. Statsionarga birinchi holatni ko'rib chiqdik. Endi nostatsionarga birinchi holatni ko'rib chiqamiz. Ya'ni y o'tgan davrga bog'liq. Ro bu yerda nechaga teng? Birga teng. Ko'rib turganingizdek hech qanday bir o'rtacha atrofida aylanayotgani yo'q bu qiymat. Chunki ro birga teng. İkinci holat. Bunda ham ro birga teng. Natijada ko'rib turganingizdek hech qanday o'rtacha ko'rinmayapti. O'rtacha atrofida o'zgargani ko'rinmayapti. Uchinchi holat. Demak, bunda ham ro birga teng. Bunda ham trend komponenti bor, lekin qandaydir bir trend atrofida o'zgarayotganini ko'rmayapmiz. Misol uchun mana bu trend bo'ladigan bo'lsa, rostcha ketishga to'g'ri keladi. Mayli, xo'p. Okay, demak. Demak, mana shu o'rtacha, mana bu trend atrofida o'zgarayotganini ko'rmayapmiz biz. Demak, bu ham nostatsionar misolga misol. Demak, biz inglizlar aytgandek yoki amerikalik inglizlar aytgandek aha momentga yaqinlashdik. Demak, ro bizga informativ ko'rsatkich ekan. Roning tekshirish orqali biz ma'lumot statsionar yoki nostatsionar degan xulosaga kela olar ekanmiz. Demak, o'zi yuqorida ham aytib o'tdik, nostatsional ma'lumotlar bilan ishlash juda ham noqulay, chunki bu ma'lumotlar o'rtacha atrofida o'zgarmaydi va ular yordamida keltirib chiqariladigan, ular yordamida hisoblanadigan regressiyalar, baholanadigan ko'rsatkichlar bizga adekvat ma'lumot bermaydi. Ya'ni yolg'on regressiyaga duch kelishimiz mumkin. Yolg'on natijalarga, spurious regression deymiz. Bu natijaga ishona olmaymiz. Nima uchun? Chunki vaqtli qator o'rtacha atrofda o'zgarmaydi va volatillik ham vaqtga bog'liq holda o'zgarib boradi. Xo'sh, boya aytdik, ro bizga informativ tushuncha deb, ro yordamida biz ma'lumotning demak statsionar yoki nostatsionarligini tekshiramiz. Ushbu g'oyani birinchi bo'lib bergan olimlar sharafiga ushbu test jarayoni Dickey Fuller testi deb atalgan. Demak, aytaylik, mana bu birinchi holatga e'tibor bering. Unda ba'zi bir o'zgarishlarni amalga oshiramiz. Misol uchun minus y t minus 1 ni tenglikni ikkala tomoniga ham qo'yamiz, chunki baribir ham qisqarib ketadi. Va demak, mana bu yerda y t minus qavsdan tashqariga chiqaramiz va mana bu yerda y t minus 1 ni, ya'ni vaqtli qatori o'tgan davrdagi farqini mana bunday delta bilan belgilab olamiz. Delta y deb belgilab olamiz. Va mana bu yerda ro minus 1 qoldi va vt bu yerda matematikasi tushunarli bo'lsa kerak. Va mana bu ro minus 1 ni gamma deb belgilab olamiz. Boya aytdik, ro agar 1 ga teng bo'lsa, bu nostatsionar ma'lumot dedik. Xuddi shunday, ro agar 1 ga teng bo'lsa, gamma nechiga teng bo'ladi? 0 ga teng bo'ladi. Demak, biz gammani agar ro ni 1 ga tengligi yoki gammani 0 ga tengligini ko'rsatsak, bu nostatsionar ma'lumot. Agar unday emas, 0 dan kichikligini ko'rsatsak esa bu statsionar ma'lumot. Demak, bu birinchi holatga edi. Ikkinchi holatga, ya'ni konstantali holatga ham xuddi shunday demak natija. Bu yerda to'xtalib o'tirmayman, juda ham oddiy, demak xuddi shunday natijaga kelamiz. Ya'ni gamma 0 ga teng yoki 1 ga teng. Uchinchi holat trend uchun ham yana xuddi shunday. Demak, bizga ro yoki gamma to'g'rirog'i Dickey Fuller testiga asos bo'ladi. Bunda demak, gipotezalar tekshiruvida aytdik, 0 gipoteza bor, muqobil gipoteza bor. 0 gipotezada biz aytamiz, vaqtli qator nostatsionar. Ya'ni bu yerda ham yagona ellipsis tushunchasi ketib qolibdi. Demak, bu yerda biroz tarjimada xato olib ketgan birlik testi. Demak, agar vaqtli qator nostatsionar bo'lsa, 0 gipotezamiz, demak, ro 1 ga teng. Birlik ildiziga ega. Muqobil gipoteza esa 1 ga teng emas. Ya'ni birdan kichik. Demak, 0 gipoteza ma'lumotimiz nostatsionar, muqobil gipoteza statsionar.
Bunda ham demak p value e'tibor beramiz. Hali keyinchalik buni dasturiy ta'minotda ko'rib o'tamiz. Hozircha esa demak p value e'tibor beramiz. P value demak eng oson yo'li gipotez tekshiruvlarida muhimlik darajasidan kichik bo'lsa, misol uchun 0,5 dan kichik bo'lsa, demak 0 gipotezani rad etishimiz mumkin. Yoki t-ning kritik qiymati va t-ning hisoblangan qiymatlarini hisoblangan qiymatni t h deylik solishtirish orqali. Demak, agar bizning hisoblangan qiymatimiz mana bu kritik qiymatdan katta bo'lsa, agar plus bo'ladigan bo'lsa yoki manfiy sonlar bo'ladigan bo'lsa, bizning kritik qiymat hisoblangan qiymatimiz kritik qiymatdan kichik bo'ladigan bo'lsa, agar manfiy sonlar ifodalangan bo'lsa, demak nol gipotezani mana shu ikki holatda rad etishimiz mumkin. Ko'pincha Dickey Fuller statistikasida p qiymatdan emas, mana bu oson yo'ldan emas, balki mana bu kritik qiymatlar bilan hisoblangan t-ning qiymatlarini solishtirish orqali topamiz. Bu haqida albatta oldingi darslarda gaplashganmiz. Kritik qiymat bilan t-ning demak hisoblangan qiymati qanday solishtirishligini, demak t-ning u qiymati demak o'sha statistikaga bog'liq. Misol uchun t statistikaga bog'liq kritik qiymat, t hisoblangani esa bizning hisob kitoblarimizga, baholovchimizga uni demak standart xatoligiga bog'liq. Demak, agar ma'lumotimiz statsionar jarayonlar yagona o'sha birlik yildiz jarayonlariga juda yaqin bo'lsa yoki ma'lumotimiz trend statsionar bo'ladigan bo'lsa, bizning Dickey Fuller testimiz unchalik foydali bo'lmasligi mumkin. Bu yerda albatta yana bir tushunchani ta'kidlab o'tish kerak. Nafaqat Dickey Fuller testi, balki Augmented Dickey Fuller yoki ADF testidan ham foydalanishimiz mumkin. Bu yerda albatta asosan ADF testi misolida mana bu nol va muqobil gipotezalar keltirilgan, lekin biz Dickey Fuller test statistikasini yuqorida ko'rganimizdek, aynan mana shu nol gipoteza aynan muqobil gipotezaga ekanligini ko'rishimiz mumkin. Keling, ADF testi qanday o'zi ma'no jihatdan Dickey Fuller bilan bir xil, muqobil nol gipotezalar test jarayoni bir xil, faqat bu yerda ozgina kichik bir o'zgarish kiritiladi. Uchala holatda ham mana bu tenglamaga e'tibor bering. Shu yerda biz mana bu y delta y t'ni o'tgan davrdagi qiymatini ham demak mustaqil o'zgaruvchi sifatida kiritib yuboramiz. Mana shu augmented Dickey Fuller test deyiladi. Bu keyingi mavzularda o'tamiz. Vaqtli qatorlardagi o'sha avtokorrelyatsiya muammosining yuzaga kelishi va uzun vaqtli qatorlarning avtoregressiv xususiyatidan kelib chiqadi. Ya'ni vaqtli qatorlar o'zining o'tgan davrlariga bog'liq. Yozuvim uchun uzr. Demak, mana shu demak mana delta y-dan o'tgan davrdagi qiymat regressor sifatida modelga kiritiladigan bo'lsa, test jarayoniga kiritiladigan bo'lsa, bu ADF testi deyiladi. Bunda o'ylab qaraganda Dickey Fuller testidan deyarli farq qilmaydi. Lekin universalroq hisoblanadi. Demak, Dickey Fuller testiga nisbatan demak ADF testi, inglizchasiga augmented Dickey Fuller test yoki o'zbek tilida qo'shimcha Dickey Fuller testini ma'qul ko'rishimiz mumkin. Ushbu testlarning demak statsionar birlik yildiz jarayonlarga, ya'ni nostatsionar ma'lumotlarga juda yaqin bo'lsa, bu testimiz samarali emas. Bundan tashqari bizning trend statsionar jarayonlarda ham bu yaxshi ishlamaydi. Dickey Fuller va ADF testlarimiz. Bundan tashqari ADF testiga muqobil demak test bu Phillips Perron, demak deyarli bir xil test, faqat bunda demak ADF testining o'ziga xos jihati shundan iboratki, misol uchun ikkinchi holatni ko'radigan bo'lsak, mana bu deltani koeffitsient alfa deylik, alfa deylik, delta y-t bitta kiritishimiz ham mumkin, alfa 2 delta y-t minus 2 bo'lishi ham mumkin va hokazo. Ya'ni buni o'tgan davrdagi flaglari x ko'p qo'shilishi mumkin nazariy jihatdan. Ya'ni shu ma'noda biz dasturiy ta'minotga kiritayotganimizda u stata bo'ladimi, u r bo'ladimi, u evius bo'ladimi, mana bu laglarni sonini belgilashimiz kerak ADF'da. Philip Teron testida esa bu shart emas. Farqli jihati shunda. Nol gipoteza ham muqobil gipoteza ham bir xil. Demak, ADF testiga qo'shimcha bu Philips Perron testi. Undan tashqari biz yuqorida aytdik, ushbu test jarayonlari trend statsionar nostatsionarlikka yaxshi ishlamaydi deb, trend statsionarlikni payqamaydi dedik. Ya'ni
yaxshi tekshirmaydi dedik. Qo'pol qilib aytganda, transnatsional ma'lumotlar uchun esa mana bu Kwiatkowski, Phillips, Schmidt, Shin testi ishlatiladi, ya'ni KPSS testi. Bu nol gipoteza demak vaqtli qator ma'lumotlarimiz. Transnatsional muqobil gipoteza esa unday emas, ya'ni transnatsional emas. Savol. Aytaylik, biz tekshirdik, vaqtli qatorimiz nostatsional ekan. Yuqorida aytdik, bunday ma'lumotlar bilan ishlashni oqlay, yolg'on natijalarga olib keladi, spurious regressionga olib keladi deb. Unda nima qilamiz? Unda aytaylik, ma'lumotimiz siz demak. Ma'lumotimiz aytaylik, nostatsional deylik. Misol uchun aytaylik, yalpi ichki mahsulot nostatsional. Uni o'tgan yilga nisbatan o'zgarishini ko'ramiz. Ya'ni farq operatorini biz ko'pincha D bilan belgilaymiz. D oldiga y qo'yaylik. Bir qo'yib qo'yaylik, shuni bildirish uchun o'tgan yilga nisbatan bir marta ayirib chiqdik. Bir marta farq operatorini qo'lladik deylik. O'tgan davrdan farqni farq operator, ya'ni o'tgan davrdan ayirib chiqishni biz farq operatori deb atasak, aynan mana shu farq operatorini biz faqat bir marta qo'lladik. Demak, ushbu farqni statsionarligini yana tekshiramiz. Diki Fuller, Plisperon, GPSS testler bilen stasyoner bolsa onda, yani birinci dereceli farkını olgamızı stasyonerge aylansa, şu bu malumotlarını birinci dereceli integrasyonlaşken deyiz. Yok ki, uzumuzun kıynamasından iyi kavuşlu var deyiz. Eğer bunda hem non stasyoner çıksa, şu bu farktan hem yana bir martta fark olan. İki martta fark operatör, yani farklardan soplun, yalpı içki mahsulatını özgörüşünü soplap çıktıydı. Özgörüşteki özgörüşünü hem soplap çıkmıştı. Uni statsionarligini tekshiramiz. Va u statsionar bo'ladigan bo'lsa, unda I2 deymiz, ya'ni ikkinchi darajali integratsiya. Va hokazo. O'zi ma'lumotni o'zi agar statsionar chiqib qoladigan bo'lsa, biz buni I0 deymiz. Birinchi darajali farq statsionar chiqadigan bo'lsa, vaqtli qatorda I1. Ikkinchi darajali bo'ladigan bo'lsa, I2 va hokazo. Mana shunday tartibda, demak, I1, I2 bilan ifodalanadi integratsiyalashish darajasi.